Assalomu alaykum, qadrli kinobot yaratuvchisi obunachilari. Bugun sizlar bilan yana bir kinobotni ko'rib chiqamiz. Bu video shorts bo'lgani uchun sal tezlashamiz. Xo'p, birinchi o'rinda Telegram kiramiz. Telegramdan yozamiz. Ya'ni chatlar qidiruviga kinobot va mana birinchida kelib chiqqan kanal. Xo'p, bunga kiramiz. Mana shuni nusxalaymiz. Men nusxalaganman, shuning uchun kerak yo'q. Hozirgi moment. Xo'p, chiqib ketamiz. Endi Quick Edit ilovasiga o'tamiz. Xo'p, kutamiz. Men buni qo'yib bo'ldim. Xo'p, bularni qo'yib bo'lganman, ya'ni bot token va men admin ID, ya'ni admin IDsi o'zimizning admin ID. Bularni qayerda olamiz desanglar, xo'p, qaytamiz. Videoni agar tushunmasanglar yokida bot yaratish tushunmasanglar, bizning profilda uzun video qo'yganmiz biz, tushunarli qilib. O'shandan ko'rib o'rgansangizlar bo'ladi. Xo'p, admin ID ni qayerdan olamiz deganlar uchun profillaringizni olasizlar, ya'ni shu joydan profilni shu joydan olasizlar admin ID ni i botni tokenini necha deganlar uchun mana bot fazerga, mana shu botga bot fazerga start bosasizlar va mana yerda nebot komandasini berib xohlagan botlaringizni nomini va keyin userni yozib shu yerda token olishingizlar mumkin. Mana shu token deyiladi. Mana shu token bo'ladi. Xo'p, davom etamiz bo'lmasa va biz Google'ga kiramiz. Google'da esa CS saytiga o'tamiz. Video davomiyli 2 sekund. Keyingi videolarda davomini qo'yamiz. Albatta obuna bo'lib qo'ying. Xo'p. Bo'lmasa hammaga rahmat.